elektr energiyasini ishlab chiqarish, uzatish, taqsimlash va iste'mol qilish bir paytning o'zida amalga oshirilishi lozim bo'lgan yagona texnologik jarayon bo'lib, har lahzada ular o'rtasida tenglik, ya'ni muvozanat o'rnatish o'ta muhim vazifa. Bir so'z bilan aytganda, muvozanat saqlash tizimning ishonchli faoliyatining kafolati hisoblanadi. Shunga ko'ra, tizim dispetcheridan juda qisqa vaqtda keskin choralar ko'rish talab etiladi. O'zbek gidroenergiya aksionerli jamiyati hamda Isroil elektr stansiyalari aksionerli jamiyati bo'lib, ikkalasi ikkita kompaniya elektrni ishlab chiqaradigan bo'lsa, milliy elektr tarmoqlari bilan taqsimlab, dispetcherlab hududiy tarmoqlarga yetkazib beradi. Hududiy tarmoqlar iste'molchilarga bevosita bu elektr energiyani taqsimlash bilan shug'ullanadi shartnomalar asosida. Endi odatda yil davomida bunaqa muammolar paydo bo'ladi, lekin qish paytida ayniqsa yuzaga kelib qoladi, sababi qish paytida iste'mol ko'tarilishi bilan bog'liq hamda to'g'risini aytish kerak, xonadonlarda isitish shunga bog'liq narsalarda muammolar paydo bo'lganda asosiy yuk elektr energiyaga tushib qoladi. Elektr energiyaga tushganda bizda mana xabaringiz bor, energiya sistemadagi mavjud bor elektr energiyani 90% issiqlik elektr stansiyasi ishlab chiqariladi. 90% elektr stansiyasi ishlab chiqarish, undan 4-5% ko'mirda. Qolgan hammasi gazda hamda ba'zidan zaxira yoqilg'imiz bor, mazutda ishlab chiqariladi. Shu asnoda qish paytida bu o'z-o'zidan gaz transport sohasidami yoki elektr tarmoqlar sohasidami qor yoqqanda, yomg'ir yoqqanda uzilishlar sabab bo'ladi ko'pincha. Shular asosida ko'pincha elektr ta'minotida uzilishlar sodir bo'ladi. Endi elektr ta'minotini asosiy elektr energetika tizimini asosiy ish rejimi bu balans yoki muvozanat deb aytamiz. Energetika tizimini turg'un ishlashini ta'minlovchi asosiy omil bu elektr energiyasini ishlab chiqarish va iste'mol muvozanatini balansini saqlash hisoblanadi. Bu balansni buzilishi butun energetika tizimida ish rejimini buzilishiga, avariya holatiga olib keladi. Shu o'rinda milliy elektr tarmoqlari tarkibida joylashgan milliy dispetcherlik markazi butun respublika miqyosida shu elektr energiyani ishlab chiqarish va iste'mol muvozanatini saqlash uchun xizmat qiladi. Endi muvozanatni buzilishi iste'molni ko'payishdan yoki generatsiyani kamayib ketishdan turli sabablarcha bo'lishi mumkin. Agar muvozanat saqlanmasa nima bo'ladi? Demak, o'sha iste'mol ortib ketdi, generatsiya yetmayapti. Demak, bu generatorlarda asosiy uskunalari bu quturuq suvni ishlashga olib keladida ularni ham ishdan chiqishiga. Ketma-ket uziladigan bo'lsa, yana shu quvvat tanqisligini ko'payishga olib keladida xalq xo'jaligiga katta zarar keltirishi mumkin. Shuning uchun asosiy vazifa har sekund, har minut, har soatda bu balansni ta'minlab berishi kerak. Ko'p holatlarda bo'ladi, o'sha issiqlik elektr stansiyalari bilasiz, asosiy ishlab chiqarish parki 70 yil davomida yuzaga kelgan elektr stansiyalar eskirib ketgan, 55-50%dan ortiqlari o'z park resurslarini ishlab chiqarib bo'lgan. Hozir yangilanish ishlari o'rlayapti, lekin bu quvvatlar hali ishga kiritilib, butunlaycha hozirgi mavjud generatsiya parkini yangilab bo'lgan yo'q. Shu o'rinda mana shu oraliqda, demak, bu o'tish jarayoni deb aytadigan bo'lsak, mana shunday holatlarga duch kelyapmiz. Milliy dispetcherlik markazi xodimlari zudlik bilan chora ko'rmaydigan bo'lsa, shu balansni ta'minlash uchun kerakli choralarni ko'rmasa, bu tizim miqyosidagi avariyaga olib kelishi mumkin. Elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojning keskin ortishi, ya'ni qish mavsumidagi sovuq ob-havo kabi holatlar kuzatilgan paytda, hatto rivojlangan mamlakatlarda ham iste'mol va ishlab chiqarish o'rtasida energiya balansini ta'minlash juda qiyin vazifa bo'lib qolmoqda. Bunda katta avariyalar tufayli butun mamlakatda ko'p sonli iste'molchilarning elektr ta'minotidan uzilib qolishining oldini olish maqsadida cheklovlar joriy etilishiga majbur bo'linadi. Mana kuni kecha 20 noyabr kuni misol tariqasida aytadigan bo'lsak, To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasida ikkita generator o'chishi sababli qo'shni davlatlar bilan aloqa qiladigan xalqaro elektr uzatish liniyalari uzilishiga olib keldi. 300-500 kilovoltlik liniya o'chdi. Demak, biz hamda qo'shni Qirg'iziston, Qozog'istonda janubiy qismi, Ergashtiman janubiy qismida katta defitsit sodir bo'ldi. Elektr tokining chastotasi tushib, butun respublika bo'yicha ham qo'shni davlatlarimizda ham avariyaviy holat sodir bo'ldi. Shu paytda milliy dispetcherlarning xodimlari zudlik bilan chora ko'rildi. Koordinatsion dispetcherlik markazi bor Toshkentda joylashgan, ularni rahbarligida qo'shni energetik tizimlar bilan birgalikda ham hamjihat ishlab
15 минут давомида бу жуда катта авария ҳолат бартараф этилди. Бу нимага олиб келади агар олдин бу тун халқ телек саноат корхонлари, халқ хожалигини узун вақтни таъмини узилишга олиб келиши мумкин. Ҳар қандай шунақа шароитда бу ҳолатга йўл қўймаслиги учун шу миллий диспетчерлик маркази ходимлари истимолни камайтириш ёки резерв мавжуд бўлса генерацияни кўтариш, қўшни давлатлардан электр энергия олиш имкониятлари бўладиган бўлса уни амалга оширса чораларни кўради. Dispetcherlik markazi tomonidan energiya tizimida muvozanat saqlash jarayoni o'z vaqtida ta'minlanmasa, tizimdagi zo'riqish turli yirik avariyalarga sabab bo'lib, katta-katta hududlarda uzoq vaqt elektr energiyasi bo'lmasligiga sabab bo'ladi. Misol tariqasida dunyo elektr energiya tizimlarida sodir bo'lgan yirik avariyalar va ularning ham ma'naviy, ham moddiy, ham ekologik zararlari haqida bir nechta voqea hodisalarini sanab o'tishimiz mumkin. 2005-yil 25-may, Moskva. 1977-yil 13-iyul, Nyu-York. 1999-yil 6-iyul, Nyu-York. 2006-yil 5-noyabr, G'arbiy Yevropa. 2009-yil 10-noyabr, Braziliya. 2018-yil 25-mart, Yakutiya, Rossiya Federatsiyasi. 2018-yil 3-iyul, Ozarbayjon. Agar iste'molchilar elektr energiya tizimidagi barcha resurslardan oqilona foydalanmasa va bu orqali energiya tizimida muvozanat ta'minlanmasa, hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tashkilotlarining dispetcherlari o'z faoliyatidagi tartibga muvofiq cheklovlar o'rnatadi. Agar bu muvozanat hududiy nazoratchilar tomonidan amalga oshirilmasa yoki ular tomonidan markaziy dispetcherlik boshqaruvi ko'rsatmalariga amal qilinmasa, energiya tizim xavfsizligini ta'minlash nuqtai nazaridan yuqori kuchlanishli elektr liniyalari tarmoqdan vaqtincha uzib qo'yiladi. Aniqrog'i bunday amaliyot qo'llanilishiga majbur bo'linadi. O'zbekiston energetika tizimi Markaziy Osiyo birlashgan energetika tizimi tarkibiga kiradi. Qirg'iziston hamda Qozog'iston energetik tizimlari bilan parallel ish rejimda ishlaydi. Bu o'rinda uchala energetika tizimida o'zaro hamkorligini, ish rejimlarini turg'unligini ta'minlashni muvofiqlashtiruvchi organ bu Toshkent shahrida joylashgan koordinatsion dispetcherlik markazi bo'lib, bu koordinatsion dispetcherlik markazi ushbu energetika tizimlari uchun o'zaro aloqa liniyalarida yo'l qo'yiladigan quvvat miqdorlarini hisob-kitob qilib belgilab beradi. Va shuni nazoratini olib boradi. Har qanday energetika tizimi shu quvvat oqimlarini ruxsat etilgan chegaralardan chiqishiga yo'l qo'yadigan bo'lsa, darhol ogohlantiriladi. Tizimlik bilan chora ko'rilsin, bo'lmasa avariya holatga olib kelishi mumkin. Shu paytda Milliy dispetcherlik markazi o'zining ixtiyorida bo'lgan dispetcherlik xizmatlari orqali joylarga topshirib beradi. Yoki iste'mol rezerv mavjud bo'lsa, rezervni ko'tarish, rezerv mavjud bo'lmaydigan bo'lsa, demak, iste'molni kamaytirish bo'yicha topshiriqlar beradi. Agar shu topshiriqlar zudlik bilan kiritiladigan bo'lsa, bu xavf bartaraf etiladi. Agar bu kechiktirib yuborilsa, o'z vaqtida kiritilmasa, yo'l qo'yilgan chegaralardan o'tadi, quvvat oqimi, avariya holat sodir bo'ladi. Uni keltirgan zarari cheklovlar tufayli keltirilgan o'chishlar sababli to'xtab qolingan, ko'rilgan zararga qaraganda o'nlab marta katta zarar keltiradi. Shuning uchun koordinatsion dispetcherlik markazi buni doimo nazoratda olib turadi. Dispetcherlik markazi ularga bergan topshiriq bo'yicha ishlab olib boradi. Bu nafaqat O'zbekiston energetika tizimiga, Qirg'iziston va Qozog'iston energetika tizimiga ham bog'liq. Biz yo'l qo'ygan avariyaviy favqulodda vaziyat ularning energetika tizimiga ham zarar keltiradi. Ularda ham iste'molchilarning o'tishiga yoki generatsiyasiga ham ta'sir qiladi. Belgilangan cheklovlar hududiy elektr tarmoqlari tomonidan bajarilmagan taqdirda tizimdagi yirik avariyalarning oldini olish uchun O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi Milliy dispetcherlik markazi tomonidan katta hududlar magistral elektr tarmoqlari orqali elektr ta'minotidan uzib qo'yiladi. Bu amaliyot hukumat tomonidan tasdiqlangan elektr energiya xavfsizligi qoidalariga binoan amalga oshiriladi. Natijada yirik talofat keltirishi mumkin bo'lgan baxtsiz hodisalar hamda jiddiy iqtisodiy zararlarning oldi olinadi. Biz hozir Markaziy Osiyoni boshqarish markazida o'tiribmiz. Koordinatsion dispetcherlik markazi energiya deyiladi. Bizning vazifamiz faqatgina O'zbekistonni agar hozir Abdurashid Hasanovich
چونتر بیادن ازبکستان مرکز زن اول باشکر دیگه مثلا بذه بتو اوتا آسیا باشه یعنی ازبکستان قرقیزستان قزاقستان و یا کلیه تاجیکستان هم ولنده تو تند انرژیمانه باشکرش مرکز شد تجارش کن ازبکستان انرژیسیم اصلا از علاقه دیش نمیاد یعنی اگر انرژیسیم داد برار خنده بر خالد سبولا دیگه مثلا کوش انرژیسیم ولیم خود اش از خاطر ازده در ازده تاثیر نکرده مثلاً گاز سیستم است نقل دیگر می‌شود. گاز سیستم است ده برای خدسه بوده دیگر می‌شود. باشکه جایی که یه دبارگم چه مثلاً 4 ساعت وقت داده یا که یارم کن وقتی وقت کرده بوده. بلکه توک الکترولر 300 میلی کیلومتر ثانیه گه اشک تیزیل نیورده. شون چون بر جای دبند نسبت بوده دیگر می‌شود. کشور دار شون اصلاً سیزده. شون یکی من چه نه ابر دبوجان آواره تو ارسه گپ را دیگر می‌شود. ابزار اشک کنه سیستم هم از قزاقستان انرژی سیستم است بلند روسیه انرژی سیستم است دان اجرا کرده علاوه خودش اشلش که چکیده نمی سبب بوده سبب روسات بلژیان 2100 میگاوات روسات بلژیان 500 کیلووات لینی بالوچ لینی لبار ولی 2100 میگاوات تورنیه 2600 میگاوات که چیم قوت آقانش اوجه کنه Iste'molchilarning ma'lum to'lov evaziga elektr energiyasidan foydalanish huquqidan tashqari energiya tejamkorlik va energiya samaradorlik masalasida ma'lum majburiyatlari ham bor. Aynan shu narsa iste'molchilar tomonidan unutib qo'yilmoqda. Tejamkorlik va samaradorlik iste'molchining ekotizimga ko'rsatayotgan sa'y-harakatidan tashqari o'zi uchun iqtisodiy manfaat ekanligini ham unutmaslik lozim. Ammo behuda sarflanadigan energiya koni zarar. Kech tushgandan ertalabgacha hovlidagi bir nechta chiroq yoniq turadi. Ko'p qavatli binolarning kirish qismida ham nechta yoritgich bo'lsa, barchasi yoqilgan turadi. Foydalanilmagan paytlarda ham televizor, radio, kompyuter, batareya quvvatlagich va boshqa elektr jihozlarini iste'molga ulangan holda qoldiraveramiz. Bunday isrofgarchilik ortiqcha xarajat va mehnatni kamaytirishning yagona yo'li shu. Iste'mol madaniyati darajasini yuksaltirish, energiya tejamkorligi va samaradorligiga bog'liq amaliyot va tushunchalarni kundalik hayotimizga olib kirishdan iboratdir. Bu haqda ko'p va xo'p gapirish, jamoatchilik e'tiborini tortish, davlat tomonidan tegishli qaror va majburiyatlarni joriy etish bugungi kun talabidir. Hozir biz O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tasarrufidagi milliy dispetcherlik punktimiz O'zbekiston energetika xususan elektr energetika tarmog'ini muvofiqlashtirish, ya'ni yuqorida mutaxassislarimiz aytgandek, o'sha iste'mol bilan ishlab chiqarish jarayonini muvofiqlashtirib, balansga keltirish uchun, muvozanatga keltirish uchun mana shu milliy dispetcherlik punktida yuqori malakali mutaxassislar xizmat ko'rsatadi. Ular o'sha O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilayotgan elektr energiyasi bilan bir vaqtning o'zida o'sha soniyalarning bir necha bo'lagi ichida iste'mol qilinayotgan elektr energiyasi o'rtasidagi muvozanatni saqlab boradi. Mana hozir kechki maksimum degan vaqtga kelyapmiz. Mana soat 16'dan 27 dakikani ko'rsatyapti. Kechki maksimum uyda iste'molchilarimizning aksariyat qismi uylariga kelib, chiroqlarni foydalanib, o'sha ovqat yoki isitish tarmoqlariga ulanadigan payt. Iste'molning keskin oshishiga o'sha energetiklarni ikkita bir tushuncha bor. Bu o'sha kechki va ertalabki maksimum. Xalq tilida aytganimizda nonushta va kechki ovqat paytidagi eng maksimum. O'sha payti juda ham yuqori bo'ladi iste'mol. Shunga qarab ishlab chiqaruvchi korxonalar, gidroinshootlar va issiqlik elektr stantsiyalari ishlab chiqarishni ko'tarish kerak. Qanchaga ko'tarish kerak? Qanday miqdorda ko'tarish kerak va yetkazib berish kerakligi mana shu markazdan turib aytib turiladi. 7-chi blok. Bizlar bilan chora ko'r. Avtomatikalarni ishlashiga olib kelish sabab bo'lishi kerak. Xo'pmi? Zadanidan tushirib bering.